Muhammadjon Dolimov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Aroqfurush qo'shni ehson qilsa, chiqish kerakmi? Yegulik narsa yeyish joizmi yoki tashlab yuboraylikmi? Yig'ishtir desa, kreditim bor, yopib olay deyapti. Deyaptilar. Endi sizni bergan savolingiz bo'yicha, ya'ni sizni qo'shningiz bilan o'rtangizdagi muomalaga aloqador emas, men beradigan javob bu umumiy shar'iy nuqtai nazardan javob. Siz qo'shningiz bilan bo'ladigan muomalani shariat nuqtai nazaridan yaxshi yo'lga qo'yishingiz kerak. Jabroil alayhissalom payg'ambar alayhissalotu vassalomga kelib, qo'shni haqida shu qadar tavsiya berganlarki, hatto Rasululloh aytadilarki, qo'shni merosxor bo'lib qolarmikin oxiri shu ketishda deb gumon qildim deganlar. Qo'shni haqqi juda ham katta haqlardan. Qo'shniga e'tibor juda katta bo'lish kerak. Nasroniy bo'lsa ham hattoki boshqa din vakili bo'lsa ham unga e'tibor qaratish kerak. Lekin halol harom masalasi, masalan, musulmon qo'shni aroq sotadi. Uni uyiga mehmonga chaqirildingiz. Chiqmasangiz qo'shnisizlik haqqi bor. Chiqsangiz harom narsa bor. Nima qilamiz desa, ulamolar aytadiki, o'sha aroqdan boshqa topar joyi bormi uni? Dehqonchiligimi yoki boshqa bir tijoratimi, halol kasb bilan topadigan qanaqadir jihati bormi? Bor desa, o'sha jihatni e'tiborga olib, menga shundan taom qilib beradi degan ma'noda chiqishlikni joiz deydi. Nimaga qo'shnilik haqqi ham borda? Uni isrof qilmaslik kerak. Lekin unaqa holat bo'lmasa, qo'shniga chiqish, chiqmaslik masalasida, ovqat yeyish, yemaslik masalasida taqvo qilgan odam ehtiyotini qilaveradi. Lekin unga nasihat qilish, tavsiya qilish, yordam berish imkoniyati bo'lsa, manaqangi kreditga o'xshagan joylarga kirib qolgan bo'lsa, va'dasini olib undan chiqib ketishga yordamlashish, to'g'ri yo'l ko'rsatish, yonida hampo bo'lib turish, bunga o'xshagan narsalarni qilish kerak. Albatta qo'shnichilik haqqini zoyil qilmasdan boshqa muomalalarni ham to'g'ri yo'nalishda olib borish kerak. Albatta bilib turib faqat harom topadigan odamni, ya'ni ehsonini yeb bo'lmaydi o'zi. Aniq harom topadi, boshqa yo'nalishi yo'q. Uni yeb bo'lmaydi, shariat buni qaytaradi. Lekin ba'zi jihatlari bor, tijorati bor yoki dehqonchiligi bor, to'g'ri yo'nalishdan ham keladigan mablag'i bo'lsa, o'shani ehtimolidan chiqib mehmondorchiligida ovqat yesa bo'ladi, deydi ulamolarimiz.